Dzień dobry, moi drodzy, z с вами есть деда makamova uh, ibrat farzandlari na trzecią lekcję. assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan nadejda mahkamova ibrat farzandlaridan va uchinchi darsimizga xush kelibsiz o'tgan darsda alifbo haqida gaplashib alifbo harflarini bilib oldik bugungi darsda alifbo uh, albatta davom etadi va bugungi darsda biz birikmalarni o'rganamiz birikmalarni o'rganganimizcha ushbu harflarni takrorlab ko'raylik o'tgan darsda bo'lgandi chunki o ch l v n u sh j va j esingizda bo'lsa z ni tepasida nuqta bo'lsa bu demak z qattiq talaffuz qilinadi agar zetni tepasida vergul bo'lsa z yumshoq talaffuz qilinadi polyak tilida zetdan boshqa hech qaysi harfga nuqta qo'yilmaydi bu esa harf birikmalari C va h birgalikda kelsa bu h tovushini beradi h C va z birgalikda kelsa bu ch harfini beradi ch tovushini beradi d va z tovushi birga kelsa bu dz tovushini beradi va d j bo'lsa bu j bo'ladi d z nuqtalik bo'lsa j bo'ladi e'tibor bering j va j farqlanadi bittasi yumshoq bittasi qattiq j va j R va z birgalikka kelsa bu j tovushini beradi j s va Z birga kelsa sh tovushini beradi e'tibor bering oxirida bitta trifton bor uchta um, harf kombinatsiyasi demak d z va i ji ji tovushini beradi keling birgalikda hamma birikmalarni o'qib chiqamiz h ch Z. j j sh va ji o'tgan darsda mana shu so'zlarni yodlagandik sitrina vinda yapko va bu so'zlar igrik harfi bilan boshlanadi igrik harfi polyak tilida umuman olganda uncha ishlatilmaydi va o'tgan darsda boshqa harflarni ham standartlashgan so'zlarni o'rganib chiqdik bu so'zlar ham standartlashgan demak hamma tillarda bu so'zlar o'zligicha qoladi ularni hech kim almashtirmaydi va boshqacha talaffuz qilmaydi yeti yoga noviй york noviy york bu new york demak york so'zi o'zgarmagan new albatta o'zgaradi palyaklar uni noviy deb atashadi noviy york a va e ogonkim a e ogonkim on va on bo'ladi ogonek degan so'z bu dumcha ma'nosini bildiradi agar a va e ga dumcha qo'shsangiz bular burundan chiqadigan tovush bo'lib qoladi on va e tovushlarga tomoqdan emas burundan tovush chiqarish kerak keyingisi s C, n zet skresko kresko degan so'z um, vergul ma'nosini bildiradi Palak tilidan tarjima qilganimizda skresko e'tibor bering kreska so'zini oxirida ham on tovushi bor o'sha uchun to'g'ri talaffuz qilamiz skresko demak vergul qo'shilsa shu uh, harflarga ushbu harflar yumshatiladi yumshoq talaffuz qilinadi sh ch n j bo'ladi masalan ch ch harfi yumshoq ch tovushini beradi ushbu harfni spach pitch, vstach so'zlarida topsangiz bo'ladi oxirida spach degani uxlamoq pitch bu ichmoq va vstatch uyqudan turmoq keyingisi sh -e shlup Śpiewać. Śnieg. shlup uh, bu to'y shpevach kuylamoq va śnieg bu qor n n amerikaнskiy hishpanskiy va hinskий e'tibor bering ushbu so'zlar quyidagi millatlarni anglatadi amerikalik Uh, ispaniyalik va xitoylik xitoylik so'zi judayam chalkash bo'lib tuyulishi mumkin chinskiy deb o'qimaysiz uni hinskiy deb o'qiysiz хинский he bilan ispanlik hishpanskiy boshida ham he o'qiladi hishpanski amerikanskiy o'ylaymanki bu judayam oson o'qiladi amerikanskiy va albatta n harfi o'rtada qolib yumshoq tovush bo'lib chiqishi kerak mana bu so'z judayam qiyin tuyulishi mumkin lekin bir ikki marta tajriba orttirgandan keyin bir ikki marta amaliyotda ishlatgandan keyin bu so'zni osonlikcha aytib bilasiz degan umiddaman j yumshoq j j va so'z jjboo bu qiyin albatta chunki çünkü... hmm, harflar ketma ket ketyapti uh, pastida qanday qilib o'qilishini yozib qo'yganman j j b vo jjvojjvo um, lezva degan so'z bu jjbvo keyingisi ch sh j, j, um, j va n ga i qo'shilsa vergulchasi yo'qoladi chunki idan oldin har bir harf yumshatiladi agar i bo'lmasa harflar ba'zan qattiq talaffuz qilinishi mumkin lekin vergullik harflarga kelsak i qo'shilsa ular albatta yumshoq bo'ladi demak chi shi ji va ni jiga ə, jiga i qo'shish shart emas chunki jiga ə, ə, i allaqachon qo'shilgan quyidagi um, so'zlarni ko'ring chixo bu uh, sokinlik anglatadi shiva kuch jima bu qish uh, низкий pastga yoki pastga qarab pastgi jivni g'alati g'alati odam g'alati uh, voqea ma'nonisini bildiradi jivni demak chiho shiva jima niski va jivni so'zlarida uh, vergul bo'lmasa ham yumshoq talaffuz qilamiz keyingisi u u yoki albo o skreskon o skreskon kreska esingizda bo'lsa bu vergul ma'nosini anglatardi oni tepasida vergul bo'lsa bu u tovushini beradi ushbu so'z krul krul bu qirol degan ma'nosi krul so'zida ham o skresko ishlatiladi krul so'zi aslida karl yoki buyuk Charles qirolidan uh, olingan karl ismi um, Charles yoki karl ismi o'sha ismdan krul so'zi kelib chiqqan rus tilida ham masalan Karol so'zi ana shu uh, karl buyuk charls nomidan kelib chiqqan va krul so'zidan qirol so'zidan albatta polyaklar ism yaratgan karol karol esizda bo'lsa o'tgan darsda aytib o'tganimdak uh, karol voytila uh, degan odam papa rimskiy yoki rim papasi uh, bo'lib xizmat qilgan polshadan on va el misollar poncheknh Ponczek, jak był uh, na kurcza, to wyglądać ponczek, jaki donat. Książka, ktop. dziękuję, bu rachmat. A ręka, książka, kul. Czy. Ponczo. Czekać. Człowiek. Czy, hardojem, książka, talafus książka, Chciałam książka, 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 hech qachon yumshoq talaffuz qilinmaydi poncho chakach va chvovek chakach so'zida yumshoq talaffuz qilinadigan uh, harif bu oxirida uh, turgan ch sh shalik va proshe proshe shalik degani mana shu sharf ma'nosi bildiradi va proshe degan so'zi bir nechta ma'noni bildirishi mumkin va prosha haqida kelasi darslarda yana ko'proq o'rganamiz ushbu ma'nolar mana ekranda ko'rsatilgan proshe demak intonatsiyaga qarab boshqa uh, xilma xil -khil ma'nolarni anglatsa bo'ladi kechirasiz aybga buyurmaysiz davom eting uh, mana yo'g'e xo'sh xo'sh marhamat va kiring ma'nolari intonatsiyaga qarab j rzeczy, Rzeczpospolita Polska и jk istisnolar bor bu um, birikmaga istisnolari bu tarzan va marznąć. Marznąć, demak sovuq yeyish tarzan so'zi o'ylaymanki universal so'z hamma tillarda uh, bu so'z mavjud tarzanda r va z alohida ishlatiladi va marsznonch so'zida ham r va z alohida talaffuz qilinadi lekin shu so'zlardan boshqa boshqa so'zlari polyak tilida jdak talaffuz qilinadi j chva j k o'ylaymanki j ch sal qiyinroq so'z bo'lganda chunki ikkita harf birikmalari bor j va ch uh, talaffuz qilib ko'rsangiz o'ylaymanki uddasidan uh, chiqasiz j bu birikma qattiq talaffuz qilinadi jem jazz, judo, jinsi j chunki tepasida nuqtasi bor o'sha uchun qattiq talaffuz qilinadi jem demak bu murabbo jazz bu jazz qo'shig'i musiqasi judo boshqa tillardan kelib chiqqan so'z judo va jinsi jinsi keyingisi j bunisi esa yumshoq birikma j ga nisbatan j ozgina farqliroq jvik jvik mana shu kran degani jvenk jvenk degani bu tovush va moliyaviy termin bor jvignya finansova bu so'zlarni tanlaganim sabab j birikmasiga boshlanadigan so'zlar kamdan kam va ushbu so'zlar jvenk jvik jvigya finansova faqat j birikmasiga boshlanadi o'sha uchun jvignya so'zi ham finansova so'zi bilan keladi chunki bu moliyaviy termin dz dz zban mana shu keramik ko'za ko'zacha dzban deyiladi dzvon dzvon dzvonich fe'lidan olib kelingan zvonich qo'ng'iroq chalish jadek bobo jura teshik va jen kun dz birikmasidan keyin i kelganda albatta yumshatiladi va jadek jura jen so'zlari yumshoq talaffuz qilinishadi zban zvon dzvonich esa qattiq hamma gap mana shu i harfida i harifi bo'lmasa qattiq bo'ladi i bo'lsa yumshoq bo'ladi h horri hoch xlep horri bu kasal bemor hoch siz agar chaqirsangiz yur men bilan desangiz xoch bo'ladi yoki yonimga kel desangiz xoch bo'ladi xlep bu non ji jifchina jinkuye jijo'sh ushbu so'zlar ham yumshoq talaffuz qilinadi chunki g bu faqat uh, i bilan keladi bu trifton i bilan kelganda biz bilamiz faqat yumshoq talaffuz qilinadi jifchina bu qiz qiz bola jinkuye bu rahmat va jijush bu chaqaloq judayam kichkik bola jijush ikki marta ji keladi bu yerda jijush jush ji z j va j farqi biz bilib oldik i kelsa jdan keyin yumshoq talaffuz qilamiz dz qanday o'qilsa o'shanday talaffuz qilinadi j agar nuqta bo'lsa z tepasida biz qattiq talaffuz qilamiz va j vergul bo'lsa biz yumshoq talaffuz qilamiz j ekranga e'tibor bering jarangli harflar ba'zan jarangsiz bo'lib tovush beradi ulardan biri b p d t g k v f z s j sh z s j ch j sh j ch misollar хлеб narut вудка demak хлеб so'zida b yozilsa ham p eshitiladi narод so'zida d yozilsa ham t eshitiladi vudka dni o'rniga t eshitiladi va hokazo kref ftorek vuz vesh vuch hoch tesh bridje bridje bu o'yin nardalarga o'xshagan o'yin bridj bobka otомka shvento s e, bushka ichchi va lekash ushbu so'zlarda jarangli harflar jarangsiz eshitiladi yana bir misol b p ga aylangan um, so'zlar zomb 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 degani bu tish degani jont jont degani bu qator degani masalan nuk nuk oyoqlarning degan ma'nosi nuk vshenji V o'rniga f eshitiladi fshenje hamma joyda degan ma'nosi Vus. Uh, Vus bu arava vesh sh eshitilyapti vesh bu ol degani -e. oling yoki gvish gvijh oxirida ch eshitilyapti gvis gvis yumshoq vud vud t eshitilyapti oxirida Xoch. Uh, hoch brich britch ch eshitilyapti oxirida demak faqat jarangli uh, harflar bular y l v r m n n va ni faqat ular jarangli jarangsiz juftligi yo'q keling endi uyga vazifa sifatida mashq qilib ko'ring ekrandagi so'zlarni o'qib Komentarze na kolderze, które Yoki o Dziękuję Państwu bardzo. Wszystkim do zobaczenia do następnej lekcji. Z Wami była Nadejna Makkamowa. Dziękuję wszystkim bardzo. Kolejny katarakmat, pogągnie darstę Jakulasek Hambulady. kielasy się darstę